Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bizga kelaversa avtomobili kelgan. Bu avtomobilda kaliti bitta bo'lgan. Bunga biz o'z yangi kalit qo'shib beramiz va uchini ochib beramiz. Bu ishda biz Zincar firmasining SmartLink adapteridan foydalanamiz. TechLine orqali SPS programmasida mana bu o'z avtomobil avtomatik topadi. Shu yordamida biz o'zimizga kalit yozib beramiz. Ana 12 minutdan keyin taqim do'q. Mana hurmatli kuzatuvchilar, kalitni yozib berdik. Kimga shunaqa xizmatlar bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasiz. Ustalar diqqatiga, bizda barcha turdagi avtomobillarga yangi kalitlarimiz bor. Murojaat qilsangiz, bemalol yetkazib beramiz. Va undan tashqari SmartLink adapteri o'z Zincar firmasiniki, biz buni rasmiy dilerimiz. Kimga shunaqa apparat kerak bo'lsa, ustalarga murojaat qilasizlar, yetkazib beramiz.